Kök bori gezgen sarhat, itlerge talaş indi. Kutarılgen baş emas, bir yine kuyaş indi. Uçkunu saçgeni közlerinin topingeni yaş indi. Türki elinin şiddeti, songen yok şeyatır. Sarbadorları kanını, silleri yuup gitkendey. Millet üçün can berer alpni devleri yutkendey. Ulton tozlar kun sanab, eyvoh shuni kutganday, elning kuni nomardga qolganga o'xshayotir. 150 yil otangni otganni og'a sanab, dili buzuq kelganning qadamiga gul qadab, yo haq deya yonganning mozoriga tosh qalab, saroyinga qarg'alar qo'nganga o'xshayotir. Eldan chiqib elidan irganganlari ko'ringay, o'z tarixini o'zgadan o'rganganlari ko'ringay, g'ujur yuz zaboni o'zgarganlari ko'ringay, o'z farzanding o'zingni sotganga o'xshayotir. Kechang, kechang zavolga do'mdi, hamma tosh otib bo'ldi, sening bor nasibangni beklaring totib bo'ldi, bugundan ku ayrilding, ertangni sotib bo'ldi, yo'l ko'rsatar mayog'ing uchganga o'xshayotir. Burgut uchgan zovlarida quzg'un bazm etmoqda, ildizingni kavshabon to'ng'iz hazm etmoqda, yo'lingni belgilashga yotlar jazm etmoqda, qoshiq butun qiliching singanga o'xshayotir. Kechagi yovqir nigoh, kechagi yovqir nigoh bugun yerga qadalgan, vatani kutgan jasorat nom topishga atalgan, bo'yin egik qo'l qadoq tizzalaring qavargan, umid ko'z yosh sho'ridan so'lganga o'xshayotir. Uyg'otay deb kelgan ul bahorlar bekor ketar, har tongda quyosh turtib har shomda bezor ketar, bo'g'zin yirtib shoirlar ming hayqirib xor ketar. Alloh bu xalq shu holiga ko'nganga o'xshayotir. Turki elning shiddati so'nganga o'xshayotir.